video qilishim kerak. Ha. Ya, hadi anaqa mana shu yetadi. Soat bo'lsa qo'ying. Qaytisi shon qilmasin desam. Bloklar qo'ydim, blokdan chiqib qo'ydim, yana. Ha. Yo'q. Shu aytdimi, kaldishim bitta xizmat qilib yurgan ekan deb. Hozir bu video YouTube'ga qo'yiladi-da. Instagramga bo'lib qo'yaman, yaxshimi? Ha. Haligina Instagramda o'zida ko'rgan bo'lsak, i3 da obzor qildi. Pizdes ketdi. Mana afsona yami ketdimi? Yo'q, u boshqa. i3 u haligi bor-ku, Hamkorbank. O'shan ta'minotchisining mashinasi. Endi afsonaga ham ketdi, Lamborghini, Bugatti. Pizdes mashinalar kelib chiqdi. Spark ham pizdes zavodi qo'ydi. Spark u mayli, Nexus bor-ku. Tillaga bo'yab qo'yishdi. Men borib ko'rdim buni. Bitta rasmga olib turib, post ham qo'ydim. Haliga. Rasm. Keyin video ham, uni ham qo'ydim. Chunki undan bir kun oldin o'sha auditoriyamga aytdim. O'tamiz deb. Keyin ertasi kuni o'sha o'tdik. Tenderga chiqib bo'ldi. Topshirib bo'ldi degan aka. Lekin kech paytroq o'tdim-da. O'shasi alam qildi. Alam qilgan joy ketayotganda o'sha bemani ko'rdim-da. Kalisi erta kuni ketgan bolalar faqat biz bo'lamiz, xolos. Boshqalarga emas, u erta kuni ketarish. Agar mana shu videoni agar u bugun ko'rib qolsa bor-ku, pornografiya ko'ryapti deb deydi. Lekin yo'q, unaqa emas. Biz esli xushli bolalarmiz. Prosta Instagramda o'sha qog'oz chiqib qolyapti xolos. Bugun kech payt, xudo